Gollywood yulduzi Angelina Jolie 1990-yillarda Bosniyani qaqshatgan etnik mojarolar haqida badiiy film ishladi. Bu uning rejissyorlik debyuti. Amerika ovoziga bergan eksklyuziv intervyusida Angelina Jolie qon va asal o'lkasi deb nomlangan bu kartina ortidagi maqsadlar haqida so'zlab berdi. Oskar mukofoti sovrindori Angelina Jolie super yulduz. U o'ynagan filmlar jahon aqlini o'ziga rom etib keladi. Go'zal aktrisa endi kamera ortida ilk bor rejissyorlik qildi. The more I learned about it. Mavzuni qancha ko'p o'rgangan bo'lsam, xalqaro hamjamiyatning bu urushga aralashmaganidan shuncha ko'p g'azablandim. Ayollarga nisbatan zo'ravonliklarni aytmasa ham bo'ladi. Va men bu haqda film ishlashga qaror qildim. Nafaqat er-xotin, balki opa-singil, ota-bola, ona-bola o'rtasidagi munosabatlar haqidagi film bu. Ssenariy muallifi ham Angelina Jolie'ning o'zi. Qon va asal o'lkasi, Bosniya-Gersegovinadagi 3 yillik etnik mojaro davridagi musulmon ayol va serb erkakning muhabbat qissasi. Film urush azoblari, tinchlik lazzati va insonlar orasidagi murakkab rishtalarni aks ettiradi. Odamlarni o'ylantirsa bo'lgani, deydi Angelina Jolie. Men odamlar Bosniyadagi urushni unutmasin deyman. O'sha davrda nimalar bo'lganini yodda tutsin, urushda omon qolganlarga hurmat bilan qarasin deyman. Bu mamlakatda qilinadigan ishlar hali ko'p. Fojia davom etmoqda. Angelina Jolie Birlashgan Millatlar Tashkilotining maxsus elchisi, 6 farzandning onasi va Gollivud yulduzi Brad Pittning sevgilisi, aktrisa global maydonda faol. This film is the first time that Bu film mendan juda muhim masalalar ustida ishlashni talab qildi. Tasavvurim bu edi. Ko'p narsa o'rgandim. Angelina Jolie filmga qo'l urganida Bosniya urushini boshdan kechirganlarning ba'zilari uni mojaroni tushunmaganlikda aybladi. U film ssenariysini boshqa birovdan ko'chirgan deb chiqqanlar ham bo'ldi. Tanqidlarga qaramay, shu yil boshida Bosniya poytaxti Sarayevoda o'tgan kinofestivalda Angelina Jolie'ning rejissyorlik mahorati yuqori baholandi. It's not an American film made about Bu Amerikaning Bosniya haqidagi filmi emas. Bu filmni bir amerikalik va ko'plab bosniyaliklar hamkorlikda suratga oldi. Biz birgalikda ishladik. Qon va asal o'lkasi kartinasi ingliz va bosniya tillarida yangi yil arafasida katta ekranlarga chiqadi. Amerika ovozi har yili o'z kalendarini taqdim etadi va uni dunyo bo'ylab o'z muxlislarimizga ulashamiz. 2012-yilgi taqvim tayyor. Unda biz sizni bu xalq sevib nishonlaydigan bayram va ayyomlar bilan tanishtiramiz. Olishni istasangiz, adresingizni elektron manzilimizga yuboring. Kundalik xabarlar bilan saytimiz va radio eshitishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Xonadoningizda shodlik, baraka va xushxabar armasin. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling. Amerika manzaralari telejurnali Sunniy yo'ldosh orqali Asia Sat 3 si to'lqini 370-chi kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-chi kanalda 17:30 va yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbayi.